Alaykum, bog'dor obunachilari. Xudo xohlasa, mana g'isht zavodimizda qishki ish jarayonlari. Bu tarafda esa remont ishlari ketyapti g'isht zavodimizda. Apparatlarni mana sezonga tayyorlash ishlarini olib boryapmiz. Полный tashib tashlangan, xudo xohlasa, hammasi yig'ilyapti. Qaytadan har doimgidek pishgan g'ishtlarimiz chiqishda davom etyapti. Pishgan g'ishtlarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Pishgan g'ishtlarimiz mana chiqishda davom etyapti. Sifatlari a'lo darajada. Vodiyning standart g'ishi 25 12 6 razmerda. Hozirgi kunda aksariyat atlasnoy sariq bo'lib chiqyapti. Mana xuddi tevasidan bo'lyapti bu videomiz. Bu tarafda esa filtr, ya'ni ekologiyaga zarar yetkazmaslik uchun filtr qo'yish jarayonlari ketyapti. Pishgan g'ishtlarimiz hozirgi kunda ham chiqyapti. Sanamiz 2026-yil 12 yanvar sanamizda. Kimga shunday pishgan g'ishtlar kerak bo'lsa, pishgan g'ishtlarimiz ham doim bor, aloqaga chiqaveramiz. Narxlari zavodni o'zida 750 so'm, vodiy bo'ylab доставка larni qilib beryapmiz. Obuna bo'lishni unutmang, aloqaga chiqaverasiz.